birodar, sal namozga bir kelsangiz, namoz o'qisangiz, men bilaman, din haq. Bizni dinimizda din yo'q. Men buni bilaman. Men bilaman dinimiz bu zo'r din. Haq din. Gap yo'q. Namoz o'qing. Roza tuting. Ibodat qiling, haromdan qayting. Nasib bo'lsa vaqti bor. Nima uchun? Ana shu to'rtta sabab bor. Hasad, kibr, ilmsizlik, noto'g'ri tanlov, hayosizlik. Behayo. Alloh taolo mana shunday bo'lib qolishdan bizlarni ogohlantiryapti. Parvardigor Bani Isroilni bu yerga zikr qilyapti. Ularni olimini ham, omisini ham bizga ochib beryapti. Ey musulmonlar, ularga o'xshasangizlar, ulardan battar hayosiz, battar hasadgo'y, battar nohaq yo'lga yuradigan bo'lasiz.